Bugungi uskunamiz 2-3 kishi qo'lda soatlab qilishi mumkin bo'lgan ishni bir necha daqiqalarda qilib berishi mumkin. Uskuna yordamida mebel ishlab chiqariladi. To'liq avtomatlashtirilganligi uchun uskunaga mebel parametrlari beriladi xolos. Qolgan ishni o'zi bir zumda qilib beradi. Sizga esa mebelni yig'ish qoladi xolos. Uskunani ishlashi bo'yicha videoni ko'rib chiqing. Bugungi kunda uskuna O'zbekistonda sotuvda yo'q, lekin kelishi bilan opisaniya va kommentariyalarga biriktirilgan Telegram kanalimizda uni manzil va narxlarini topishingiz mumkin. Bundan tashqari ham boshqa uskunalar sizga qiziq bo'lsa, kanalga o'tib kuzatishni maslahat beramiz. Thank you.